o'rganib qolgan, so'kinmasa o'lib qoladi u. Arzimagan narsaga buvisi achasi qolmaydi, so'kinadi. Shuning uchun Luqmoni hakim aytganlarki, "Mana u nonni deydilar, katta tishlaver deydilar. Rosa borsa tiqilib o'lasan deydilar. Bu ishtima emas bu. Lekin gapni katta gapirma deydi. Odatda tasbi 33talik bo'lsa, u tishingiz 32ta bo'lsa, bitta toshdan qo'shib beradi. Mana 33ta qilib olasan shuni deydi. Tökib yoradi polni o'sha buvisidan kelgan og'zingizni. Ketpami? Mani pulimga ichalmaysiz ham, ichakalmaysiz ham. Birinchidan bu avvalo. Lekin o'ldirsin, birovga tizzalamaslik kerak. Allohga va ota-onaga. Ota-onaga tizzalab, kerak bo'lsa oyog'ini o'psa stoit bular. Arziydi bunga. Agar ering qo'ymasa, men seni taloq qo'yman dirmish. Ukasini xotiniga. Ezalak, qana odamsan sen o'shunaqa odam. Qora mashina minib tanirovga tortgan odamni Xudo berdi, tamam. U kishim dunyoda bittalar, ba'dilar yo'q u kishim uchun. Qani qonun ko'tarsa, mana shu bardachoyga solib qo'ysizlar bolachani. G'ashis kelar, qilayotgan qilig'iga.